Koronavirus. Shu kunlarda bu so'z har bir insonning, har bir suhbatning bosh mavzusiga aylandi. O'zbekistonga ham koronavirus kirib kelibdi, faqat ochiq aytilmayapti degan gap-so'zlar yuribdi. Hattoki ijtimoiy tarmoqlarda Xitoyda tarqalgan ushbu kasallikning Jizzaxga ham yetib kelganini aks ettiruvchi fotosuratlar ham tarqaldi. Shundan so'ng Sog'liqni saqlash vazirligi bu mishmishlarga oydinlik kiritish maqsadida rasmiy ma'lumot berib, bularning barchasi vahima ekanligi, bu kasallik kirib kelishining oldini olish uchun barcha choralar ko'rilganini aytib o'tdi. Biz aynan shu savollarga javob olish maqsadida bu mavzuga yana qaytamiz. Xo'sh, yurtimizga koronavirus kirib kelishi xavfi bormi? O'zbekistonda mavjud ijtimoiy tarmoqlarda ushbu kasallikni tarqalish yo'li, kasallanganlar soni, O'zbekistonga kirib kelganligi to'g'risida har xil yolg'on ma'lumotlar tarqalmoqda. Afsuski, masalan Jizzaxda yoki boshqa hududlarimizda kasallikka gumon qilingan holatlar aniqlandi, kasallik aniqlandi degan gaplar tarqaldi. Bugungi kunda O'zbekistonda koronavirus yo'q, kasallik kirib kelmagan. O'zbekistonda ushbu kasallikning kirib kelishiga qarshi hamda ikkinchi katta yo'nalish bu kirib kelsa uni tarqalishiga qarshi juda katta kompleks choralar amalga oshirilmoqda. Mana Xitoydan mandarinlar bananlar keladi deyishyapti. Mevalardan ham uchishi mumkinmi? Endi bu virus tashqi muhitda uzoq yashamaydi. Maksimum 3 soat, 4 soat yashaydi. Hatto samolyotda uchib kelsak ham bunaqa vaqtda virus o'lib bo'lgan bo'ladi. Kasallangan, zararlangan bo'lsa. Shuning uchun kiyim kechakdan, oziq-ovqatdan ushbu kasallik tarqalmaydi. Virus tashqi muhitga chidamsiz. Tez o'lib ketadi. Koronavirusga qarshi jahon miqyosida keskin kurash choralari ko'rilayotgan bo'lishiga qaramasdan, halokatli virus ortga chekinayotgani yo'q. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining so'nggi ma'lumotlariga ko'ra, ushbu virus 15 ta mamlakatda kuzatilmoqda. Kasallik tarqagan Germaniya va Birlashgan Arab Amirligi ro'yxatda oxirgi o'rinda turibdi. Kasallanganlar soni 6000 nafardan oshdi. Koronavirusga qarshi vaksina yaratilgani haqidagi xabarlar ham keng tarqalmoqda. Ammo mutaxassislar aytishicha, emdorini avval hayvonlarda sinab ko'rish kerak. Uning samarasi esa noma'lum. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan xabarlarga yana to'xtalsak, Xitoyda bo'lib turgan o'zbekistonlik talabalarning taqdiri, ularni yurtimizga olib kelish to'g'risidagi gap-so'zlar qanchalik haqiqat? Biz Tashqi ishlar vazirligi bilan juda ham yaqin aloqada ishlayapmiz. Har kunlik ma'lumot almashinuvi yo'lga qo'yilgan. Endi birinchi navbatda mana Uxan shahridagi mavjud bo'lgan 72 ta odam fuqaramiz borligi bilamiz biz. Endi karantin e'lon qilingan shahardan fuqarolarni chiqishi u qaysi davlatning fuqarosi bo'lishidan qat'iy nazar yoki shu shaharga tashqaridan odamlarning kirishi taqiqlangan deyiladi. Karantinni talabi shu. Lekin bizga yordam bermayapti, bizdan hech kim holimizdan xabar olmayapti degan ma'lumotlar yolg'on ma'lumotlar. Biz mana Tashqi ishlar vazirligida Xitoyda mavjud bo'lgan odamlarni ro'yxati tuzib chiqilgan. Ular ikkita katta ijtimoiy tarmoq orqali bir-biri bilan aloqani ushlab turishibdi. Bu WeChat'larga Tashqi ishlar vazirligini aloqa bilan ta'minlaydigan mutaxassislar biriktirilgan. Ularni holdan xabar olib, ularni oziq-ovqat bilan ta'minlanishi boshqa masalalarda o'zini ko'magini berib turibdi. Ayni paytda Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi Sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligida Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining O'zbekistondagi vakillari Xitoydagi epidemik xavf, uning boshqa mamlakatlarga tarqalishining oldini olish choralari xususida yurtimiz mutaxassislari bilan rejalar tuzishmoqda. Jumladan, Lian Kupes profilaktik tadbirlarni kuchaytirish va yuqumli barcha kasalliklarni nazoratga olish taklifini berdi. Hozirda bu kasallik nafaqat Xitoyning muammosi bo'lib kelmoqda, balki dunyo mamlakatlarini sarosimaga solmoqda. Uning qanday yo'l bilan yuqishi va tarqalishi haqida ham afsuski aniq ma'lumotlar yo'q. Shu sababli Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti barcha davlatlarni hushyor bo'lishga va kerakli chora-tadbirlarni zudlik bilan amalga oshirishga chaqirmoqda. Bunda albatta gigiyenik talablar birinchi o'rinda turadi. Niqoblardan foydalanish, aksirganda og'izni va burunni to'sish va albatta o'tkir respirator kasalliklarga chalinmaslikka harakat qilish lozim. Mutaxassislar shu kungacha epidemiyaga chalingan bemorlarning 2% vafot etgani, qolganlari tuzalib borayotgani haqida ham ma'lumotlar borligini aytishmoqda. Hattoki joriy yilning 8-fevraliga kelib koronavirus epidemiyasi ortga qaytishi ham mumkin deyilmoqda. Nima bo'lganda ham e'tiborliroq bo'laylik. Jamoat va shaxsiy gigiyena talablariga rioya qilsak, nafaqat o'zimizni, balki yaqinlarimiz salomatligini ham himoya qilgan bo'lamiz. Qolaversa, davlatimiz tomonidan ham kerakli barcha chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Lobar Mirsoatova, Ilyos Zamonov, Yoshlar.